o'zimni ham agar xulosamni qiladigan bo'lsak mana shu sud bo'yicha mana bugun videoni ko'rib ko'p man bu morisoni intervyusini ko'rib o'zimga yarasha ma'lumotni oldim sizlar ham olaing menga yoqmagan narsasi bu man buyerda sudda rezervatsiya yo'qligi vizalarni saqlab qolish yo'qligi manimcha bu sud ham barvaqt boshlagani uchun rezervatsiyaga bular nima qila olmaydi rezervatsiyaga rezervatsiyaga talab qila olmaydi shuning uchun mana shu joyi manga yoqmadi endi buni sud foydasi bo'ladimi bo'lmaydimi bu ham katta savol bor mana shu hozirgi chunki mana hozir eshitdimku atyapsizku bu nimasi bo'lmaydi sudga kam qo'shilsa bu sudga kam qo'shilgan odamlarga faqat sudga qachon qo'shilgan odamlarga yordam bermaydi degan fikr bo'ldi hozir mana bu yerda endi bu bu fikr bu bueni butunam to'g'ri emas chunki mana bu sudlarda qanaqa sudlarni maqsadi sudyalarni qancha nima sudni tezroq yopish bu bizani ham maqsadimiz shu davlat advokatlari ham maqsadi shu agar masalan hozir sudda kamgina odam qo'shilsa endi bilmayman yuztagacha masalan odam qo'shilsa yuztani masalan yopish oson shuning uchun sud masalan bo'ldi shu yuztaga viza beringlar shumi hamma hamma gap shu yuzta vizagami bo'ldi yuztani vizani ber e, sudni de yop deyishi ham mumkinmi mumkin shuning uchun yo odam kam bo'lsa наоборот bu foydasi e, foydasi bo'lmaydi degani emas наоборот odam kam bo'lsa foydasi ko'proq bo'lishi mumkin shuning uchun bu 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 narsani ham e, inobatga olish kerak shuning uchun kelajakda boshqa advokatlar ham e, sudlarni boshlaydi deb o'ylayman Bo, de, rezervatsiya haqida ham e, qiladi deb re, o'ylayman shu moriso o'zi ham rezervatsiya haqida e, hali rezervatsiyaga loyiq boshqa sudda ham qilsa kerak shu oxiriroqqa e, oxiriroq sudni oxiriga ey e, vaqti mana shu dv programmani oxiriga yaqin kelganda lekin hozirgi suddan hech kim bilmaydi nima bo'lishini mumkin tavakkal qilib qilganlar sudga qo'shilganlar masalan kam odam bo'lsa shu kam odamni sudya shuni ko'rib bo'ldi e bu kam odam ekan birdan yopamiz deyishi ham mumkinmi deyishi ham mumkin lekin hozirdan bir narsa deyish qiyin shuning uchun bizarga ko'p vaqt <laughs> kerak ma'lumot kerak ma'lumot uchun vaqt kerak bizaga shuning uchun hozirdan bir narsa deyish qiyin kelajakda ham sudlar bo'ladimi bo'ladi imkoniyat yana bo'ladimi sudga qo'shilishga bo'ladi hamma gap endi u u sudlar nechi pul bo'ladi bundan qimmat bo'ladimi arzon bo'ladimi shunda hozircha shunaqa